Salom, bu men. Har yangi yil o'zim uchun kichkina sovg'a haqida orzu qilaman. Bolaligimda ham shunday edi. Yangi tuflilar, kichkina quvonchlar, lekin har doim keyinroq, boshqa safar olib beramiz deyishar edi. Har safar bu istagimni keyinga qoldirar edim. Special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my Bu yangi yilda esa men qaror qildim. Yetarli orzu qildim. Endi o'zimni xursand qilish vaqti keldi. Uzum Marketda men istagan narsa topildi. Korzinkaga qo'shdim va o'zimga yangi yil sovg'asini tanladim. Ba'zan baxt juda oddiy bo'ladi. O'zing uchun qilingan kichkina sovg'a kabi. Uzum Market bilan yangi yil orzuyim ro'yobga oshdi. Orzudagi yangi yilni nishonlang. Uzum Market. Yangi yil foyda to'lqini allaqachon sizni ilovada kutmoqda.